Taretto qani nima bo'ldi deb so'rashayotgandim. Mana oldiga keldim Tarettoni. Kutayotganlar bormi? Bitta like bosib qo'yinglar. Aka ko'taring. Osilaga ulas polni teglarini ko'rsataman. Driftga tayyorlaymiz o'sha mashinani hozir. Ko'rsanglar o'zingiz bitta baho beringlar bo'ldi. Shu. Nima deyapti? Orqa taraf. Bu taraf polni olib tashadi. Ko'rasizlar? Bo'ldi aka. Hop, bu yerda mana zavodskoy mana bitta resor bor edi. Bizi resorni polni olib tashadi. Amortizatorli sistemaga o'tkazamiz i orqa taraf bu BMW-nikini qo'ygan edik. Zadni most reduktorni BMW-nikini qo'ygan edik. Chochvordi. Esingizda bo'lsa, Lexus motor qo'yotdik. 4-3 zadni mostini xullas chochvordi i bizi uje drift uchun spetsialni uje baqvatini qo'ydik. Xudo xolisa ko'rasizlar, polni perdelka bo'lgan. Mana ma'mula ham polni mana shu ko'rasizlar, hammasi Volvaniki. Bu imamni orqa tarafidagi i bu yerda oxirgacha qo'yilmagan. Hozir uje oxirgacha qo'yib, inshaalloh mashinani yurg'izamiz. Kuzatib boringlar, buni restart proyekti chiqmoqchimiz. Nima deysizlar? Motorini ko'rmaganlik uchun mana Lexus 4-3. Xullas Toyota bilan bir xil bo'ladi. V-obrazli, 8 silindrli. BMW E36 ni zadni mostini prosta tak chochib tashadi. Shuning uchun Volvanikini qo'ydik. Inshaalloh. Xo'p, mashina zavod bo'yotdi uje, yuryapti. Azgina rulovoy kolonkada ishimiz qolgan. Rulovoy kolonkani bitqizganimizdan keyin xudo xolisa olib chiqib, shundoq turgan holatda mashinani bitta drift qilamiz. Qiynab tashlaymiz. I bak yasalyapti. Inshaalloh baklari ham yasab bo'lingandan keyin uje bir oy nari berisida xudo xolisa kassa pravka ketadi. Aytib o'tganimdek, mashinani mashinadan kesib tashlaymiz o'rtadan i eshigini uzaytiramiz i orqa taraf sal boshqacharoq bo'ladi. Tomomdagi tako cho'kkaroq bo'ladi. Inshaalloh, xullas proyekt jiddiy proyekt. Hop, ko'p vaqt talab qiladi, ko'p pul talab qiladi. Lekin shunga yarasha xudo xolisa effekti mashinali bo'ladi. Maqsadimiz Osiyoga chiqish. Osiyoga chiqib bo'ladi, vistib kela. Umumiy Rossiyada bo'ladi, to'g'rimi? SNGda bo'ladigan vistib keladi. Xudo xolisa mashinamizni qatnatsa bizi xursand bo'lamiz. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab turinglar. Inshaalloh, lekin zadni mustu bor. Shunaqa yoqdi, lekin o'zimga borib. Inshaalloh kuzatib boringlar.